Bismillahirrahmanirrahim haqida bir gap bor yana. Bismillahirrahmanirrahim de Alloh subhanahu va taolo butun borliqni yaratmasdan oldin qalamni yaratdi deydi. Qalamni yaratib, qalamga buyurdiki, sen ey qalam, qiyomatgacha bo'ladigan narsalarni yoz dedi. Qiyomatgacha nima bo'lishi kerak, nima bo'ladi, hammasini yoz dedi. Shunda qalam nima bilan boshlayman, nimadan yozaman deydi, Alloh o'zi o'rgatdi. Uktub, Bismillahirrahmanirrahim dedi. Bismillahirrahmanirrahim bilan boshla dedi. Shun bilan yoz dedi. Shunda qalam o'sha Bismillahirrahmanirrahimni 700 yilda yozgan ekan dedi, qarang. 700 yilda yozib tugatgan ekan. Kim Bismillahirrahmanirrahim ixlos bilan bir marta aytsa 700 yillik savobga ega bo'ladi degan gaplar bor. Mana fazilati. Bu ham qiyin narsa emas. Bismillah deb odat qilaylik. Ayniqsa uy kirayotganda ayting-a, uyingizda xotirjamlik sezasiz. Uyingizda janjal bo'lmaydi. Bismillahirrohmanirrohim aytib kirgan kuningiz janjal bo'lmaydi inshaalloh. Chunki shayton kirmaydi-da. Siz bilan biz urushadigan shayton. Jinlar kirmaydi-da. O'zingiz ham ayting, bolalarga ham o'rgating. Hammasi o'sha uyga kirganda bismillah bilan kirsin. Hatto mashinaga o'tirganda bismillah bilan o'tirsin deyishadi. Bismillahirrohmanirrohim o'tiring mashinaga o'tirganda. Ot minganingizda hamma narsaga bismillah deb ayting, yaxshi ishlaring.